Assalomu alaykum. Bugun 13 iyun tongini rossiyaliklar va Rossiyada bo'lib turgan mehnat muhojirlari, Qo'shma Shtatlarning Rossiyaga qarshi qaratilgan yangi sanksiyalari va uning oqibatlari, shu oqibatlar paydo qilayotgan xavotirlar bilan qarshi oldi. Bu oqibatlardan mehnat muhojirlari uchun ahamiyatlisi Rossiyada rublning dollarga nisbatan keskin qadrsizlanishi kuzatildi. Bu qadrsizlanish esa migrantlar uchun aytish joiz bo'lsa halokatli vaziyatni paydo qildi. Biz bugun Qo'shma Shtatlarning Rossiyaning Ukrainadagi urushiga qarshi qaratilgan yangi sanksiyalari va uning o'zbekistonlik mehnat muhojirlari uchun oqibatlari haqida gaplashamiz. Mehmonimiz iqtisodchi Shuhrat Rasul. Shuhrat aka, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Xush bo'ling. Albatta, bugun intervyuimiz davomida mehnat muhojirlarini ayni paytda eng ko'p qiziqtirayotgan savol bu rublning dollarga nisbatan keskin qadrsizlanib ketishi, buning oqibatida migrantlarni O'zbekistonga yuborayotgan jo'natmalari hajmini keskin kamayib ketishi, buni qancha vaqt davom etishi va migrantlar uchun ayni paytda eng to'g'ri yo'l nima bo'ladi degan bir savollar atrofida batafsil gaplashamiz, tahlil qilamiz. Lekin undan oldin keling, mana shu vaziyatni loyqalatgan xavotirlarni, bir og'ir vaziyatni yuzaga keltirgan AQSh sanksiyalari haqida gaplashaylik. U qanday ishlaydi o'zi va o'z ichiga nimalarni oladi? Rahmat savolingiz uchun. Va maqsad nimalar qilingan o'zi? Endi mana ko'pchilikka ayon, mana shu Amerika Qo'shma Shtatlarining birinchi paket sanksiyalaridayoq o'zi 22 yilning mart oyida Rossiya banklarining aksar qismini SWIFT to'lov tizimidan uzib tashlagan edi. Bor yo'g'i bir 5-6 ta banklarga shunday imkoniyat qoldirilgan edi. Endi bu nimalar ham o'sha yerga SWIFT'dan foydalanayotgan banklar hozir ham Rossiyada bor va bular bir 5tami 6ta banklar, ular 1 noyabrgacha va faqat neft va gaz operatsiyalari uchun demak haligi SWIFT'dan foydalanishi mumkin. Chunki shu saylov bilan bog'liq Amerikada muammolar bor. Amerika ichki bozorida neft mahsulotlari va neftning qimmat bo'lib ketishi saylov oldida Demokratlar partiyasi va shaxsan prezident Bayden uchun maqbul emas. Shuning uchun mana shu bir toifa Rossiya banklariga 1 noyabrgacha SWIFT'dan foydalanishga ruxsat berilgan. Endi qolgan barcha banklar 22 yil o'sha mart oyidayoq SWIFT'dan o'chirib qo'yilgan. Lekin mana shu Rossiyadagi banklar aksar qismi buni bir aylanib o'tish bir mexanizmlarini topgan edi. Ana endi qarang, clearing nima degani? Demak, clearing operatsiyasi mana masalan biror bir mamlakatdagi A banki va boshqa bir mamlakatdagi B banki ikkalasi shartnoma tuzadi, clearing shartnomasi tuzadi. Endi clearing shartnomasining mazmuni har ikkala bankning masalan bir bu partnyor tomonda bir aytaylik 100 ta 200tadan shu banklarda hisob raqam ochgan tadbirkor subyektlari, korxona tashkilotlari bor. Bular bir-biri bilan savdo qilishi jarayonida bir-biriga pul o'tkazmalarini fakt bo'yicha o'tkazmaydi. Ya'ni transfer yo'q, chunki SWIFT o'chirib qo'yilgan-ku. Dollar bilan to'lash kerak bo'lgan joyda bular shu to'lovlar qilmaydi, lekin shartnomalar tuzatidagin mana shuncha pulni, demak, men sizga o'tkazishim kerak, lekin men buni o'tkazmayman. O'zbekcha aytganda ishonchnoma ekanda, ishonchnoma bilan ishlayveradi. Ha, buni bankka men vakolatini beraman dedi. Menga xizmat ko'rsatayotgan bankka men vakolatini beraman. Bu tomondagi partnyor ham o'zining bankiga, bu tomondagi partnyor ham o'zining bankiga shu vakolatlarni beradi va endi bu partnyor banklar keyin mana shu masalan bir har ma'lum muddat o'tgandan keyin, ma'lum bir muddat o'tgandan keyin bir haligi aksverka qilib oladi. Dalolatnoma tuzadidagi, demak mana sizga biz o'tkazishimiz kerak edi, aytaylik 100 million dollar, siz esa bizga 105 million dollar o'tkazishingiz kerak ekan. 5 yani, million oramizda bor. Ha, mana shu 100 ta tadbirkor bu tomonga 105 million, bu yoqdagi 100 ta tadbirkor bu tomonga 100 million dollar pul o'tkazish kerak edi, lekin bu pul o'tkazilmadi. Lekin o'rtada 5 million farq bo'lib qoldi. Bular bir-birini banklar zachetka oldi. Ya'ni mana men sizdan 5 million dollar qarz bo'lib qolibman deb, masalan, ma'lum bir vaqtdan keyin, yakun 2 oydan keyinmi, 3 oydan keyinmi kelishib oladidagin, mana bizda demak sizga 5 million qarzimiz bor. Endi shu yerdan yangi start berib,
boshqatdan yana mana shu clearing operatsiyalarini amalga oshiramiz. Keyingi safar bu bundan emas, bu bundan 5 million qarz bo'lib qolishi mumkin. Qolgan 100 millionni esa bular zachetka olib o'zlarini o'zlari qoplaydi. Shuni mana o'tkazib berish kerak edi, lekin swift o'chirib qo'yilganligi uchun o'tkaza olmaydi. No, bu bank shuni zachetka olyapti-da, bu yoqdan borgan bilan qoplab beryapti. Boshqa partnyorning puli bilan qoplab beryapti. Bu demak banklar orasida ham bo'lishi mumkin. Alohida demak davlatlar o'rtasida ham clearing operatsiyalar bo'lishi mumkin. Alohida kompaniyalar, korporatsiyalar o'rtasida ham shunaqangi o'zaro clearing operatsiyalar bo'lishi mumkin. Bu yangi paketlar mana shu jarayonni uzishga qaratilganmi? Ha. Mana shu kecha 12-iyun kuni qabul qilingan, demak, Amerika Moliya vazirligining sanksiyasi aynan mana shu banklar o'rtasidagi clearing operatsiyalarga qaratilgan sanksiyalar. Demak, mana shu undan tashqari mana Moskvada Mos birja valyuta birjasi bor edi. Mana shu valyuta birjasida ham valyuta savdosi bo'lar edi, talab va taklif asosida bozor mexanizmlari orqali ham shu yagona mana shu ligi valyutalarning kurs kursini aniqlab beradigan Mos birja valyuta birjasini ga sanksiya e'lon qilindi va hamma clearing markazlariga shu sanksiyalar e'lon qilindi. Jami u yerda endi demak Rossiyaga qancha, Xitoyga qancha hali bir rashirfovkalar chiqsa, keyinroq tomoshabinlarga ma'lumot beramiz. Jami Xitoy va Rossiyadagi 300 ta shu o'sha clearing operatsiyalari bilan shug'ullanayotgan korxona tashkilotlarga sanksiya e'lon qilingan. Va 30 ta yana jismoniy shaxs ham bor. Bu adashmasam avgust oyidan boshlab kuchga kiradi? Ha, demak, qaror 13 avgustdan kuchga kiradi. Yana roppa rosa qaror chiqqandan 2 oydan keyin. 2 oy 1 kundan keyin qaror. Ya'ni tushunish mumkinki, hali qaror sanksiyalar kuchga kirmasdan turib mana shuncha vahima boshlandi. Mana shunday oqibatlar boshlanyapti. Avgustda kuchga kirgandan keyin Rossiya iqtisodiyotida nimalar deylik, qanaqa oqibatlar paydo bo'lib boshlaydi yoki qanaqa oqibatlar bilan yuzlashib boshlaydi? To'g'ri aytdingiz. Demak, mana tomoshabinlar ham shuni bir yana nazarlardan qochirmasin. Qabul qilingan sanksiya 13 avgustdan kuchga kiradi. Yuridik, ha? Hozir buning vahimasi. Mana shu vahimasiga bugun ertalab Rossiyadagi bir bank 1 dollarni 200 rubl deb belgiladi. Ha, biri 180, 108, keyin tushdan keyin tushib boshladi bu. Ha. Hozir bugun shu 100 dan 100 atrofida 100 dan sal qimmatroq bo'lib turibdi. 87-90 bo'lib turibdi. Ha, demak 97-98 o'zi kurslar mana 2 kun oldingi kurslar 90, 89 edi. Hozir bir go'yoki orqaga qaytgandek bo'lyapti, lekin bu orqaga qaytish ham plus 10%. Plus 10%. Ertalab juda ko'p Rossiyadagi juda ko'p operatorlar umuman savdoni to'xtatgan. Shunday. To'lov tizimlari ishlamadi. Ha, o'zi Mos birja ham, Mos valyuta birjasi ham savdoni to'xtatib qo'yishga majbur bo'ldi. Sababi kurs oshib ketyapti. Buni bir buyruq bilan emas. O'zi Mos birja uchun ham sanksiya 13 avgustda kuchga kiradi. Ishlasa bo'la, bugun ishlang, ertaga ishlang, 13 avgustgacha ishlang, haqqingiz bor 13 avgustgacha. Lekin bugun ishlang, ertaga ishlang demaylik, o'sha ma'lum 10% plus bo'ladi-ku. Mana shu boshlangandan keyin, shu jarayon boshlangandan keyin 13 avgustgacha ishlang desa to'g'riroq bo'lar ekan-da bu yerda. Ha. Endi nima uchun Mos birja savdoni to'xtatdi? Sababi agar savdoni to'xtatmaydigan bo'lsa, dollarga nisbatan Rossiyaning korxona tashkilotlari jismoniy shaxslar, mehnat muhojirlari, Rossiyaning o'zining fuqarolari tomonidan juda katta ajiotaj talab paydo bo'ldi dollarga. Va u mana shu bozor iqtisodiyotining fundamental qonuni, talab va taklif qonuni, shu qonunga ko'ra talab oshib ketsa, unga taklif ham berilishi kerak, taklif yo'q. Taklifni kim berish kerak? Bozorda valyuta sotaman deydiganlar taklif beradi. Korxonalar, kompaniyalar, mana bu almashtirgichlar bor-ku, o'sha almashtirgichlar, banklar qoshidagi almashtirgichlar. Endi favqulodda shunaqangi katta takliflar bo'lib qolgan payti, mana Rossiya Markaziy banki aralashib valyuta intervensiyasini qilish kerak. Boshqacha aytganda, cheklovlar cheklovlar emas.
valyuta intervensiyasi degani bu bozorga valyuta tashlash kerakdagi muvozanatni saqlab qolish kerak. Markaziy Rossiya Markaziy banki aralashishni xohlamadi. Muvozanat uchun kurashmadi. Natijada kurs biz aytganday birov 150 qilib qo'ydi, birov 200 qilib qo'ydi, birov 120 qilib qo'ydi. Va Moz birja majbur bo'ldi savdoni to'xtatib 13-chi chisloda demak, mana shu haligi kechgacha ishlamasdan ochilgandan keyin bir 3 soat ishlab savdoni to'xtatib qo'yishga majbur bo'ldi. U ertaga ochilishi mumkin. Ertaga ham agarda mana shunday napor, shunaqangi taklif kam, talab juda katta bo'ladigan bo'lsa, ertaga ham yopib qo'yish mumkin. Shuhrat aka, lekin yoki Markaziy bank biz aytgan valyuta aralashib, jarayonga aralashib, valyuta intervensiyasini qilishi, ya'ni o'ziga tegishli bo'lgan dollarni bozorga tashlab, vaziyatni bozor mexanizmlari bilan muvofiqlashtirish kerak. Shuhrat aka, hozir biz Rossiyani deylik savdo kanallari sekin-sekin yopilyapti deyapmizda, lekin Rossiya iqtisodiyoti ham, jumladan Markaziy bank ham bunga jiddiy tayyorgarlik ko'rayotgandi. Mana shu paketlardan tayyorlanayotganidan xabari bor edi. Rossiya kuni arafasida e'lon qilinishi mumkinligini bilardi va Markaziy bank raisi ham bayonot berib, bu jarayon ko'pi bilan 2 hafta davom etishi haqida qandaydir ma'lumot berdi. Bugun Rossiyani bu sanksiyalarga qarshi harakatlari, qanday harakatlar kutishimiz mumkin endi? Ha, endi 13 avgustgacha mana shu yerga, ya'ni bu yerda mana qarangda, demoqchimanki, Rossiyani o'zi ham juda tayyorgarliksiz kirayotgani yo'qda bu jarayonlarga. Deylik, 2 yil oldin Ukraina bilan urushlar boshlanib, endi yangi sanksiyalar paketi boshlanganda ba'zi iqtisodchilar, siyosatshunoslar bu Rossiya uchun halokatli oqibatlar bo'ladi bu paketlar degan gaplarni aytgandi, lekin ko'ryapmiz, Rossiya iqtisodiyoti juda xavotir bildirilgani kabi sinib qolgani yo'q. Sekin-sekin moslashuv jarayoni boryapti-da baribir. To'g'ri, moslashuv jarayoni bor. Demak, Rossiyaning mana shu hukumatining iqtisodiy blogi o'zlarining o'shaligi stabillik, iqtisodiy stabilligi uchun kurashyapti va mana shu haligi kurashish, demak, kurashish yo'lida juda ham bir nopopulyar qarorlar qabul qilinyapti. Demak, mana shu o'tgan yildan boshlab, bir yildan beri Rossiyadagi chet ellar bilan ishlaydigan barcha korxona tashkilotlar, boshqacha aytganda import va eksportda faoliyat yuritayotgan barcha korxona tashkilotlar o'zlarining ishlab topgan valyutalarini mana shu birjaga qo'yib, o'rnatilgan kurs bo'yicha sotishga majburlangan. Bu hozir ham davom etyapti. Yanagi yilgacha ham davom etadi. Bunday talab o'zi bozor iqtisodiyoti sharoitida bunday talab qo'yilmasligi kerak. Mana siz katta tadbirkorsiz, katta kompaniya egasisiz. Siz katta miqdorda, demak, eksport qildingiz molingizni. Sizga aytaylik, bir 50 million pul kelib tushdi, 50 million dollar. Siz shu pulni shu zahotiyoq hozir birjaga qo'yib sotishingiz kerak. Rossiyaning, demak, qabul qilgan qonunlar bo'yicha o'tgan yildan beri shunaqa. Siz uni o'zingiz zapasga olib qo'yib, keyin bir palon maqsadlarga ishlataman yoki yanagi yil mana bu yerda bir haligi sanoatimni, men o'zimni firmamni rivojlantiraman, mana bir qurilish qilaman yoki boshqa niyatlarim bor deyishga haqingiz yo'q. Sizga hisob shotingizga mana shu 50 million dollar sizning molingiz uchun pul kelib tushdimi? Siz uni, demak, bir sutka ichida savdoga qo'yishga majbursiz. Mana shularning hisobiga Rossiya dollarning rublga nisbatan kursini bir mutadil darajada ushlab turgan edi. Yani, mutadil daraja degani ham bu juda nisbiy tushuncha. Masalan, mana 22 yil mana shu yozning o'rtalarida dollar kursi 57 edi. Shuncha qarshi kurashiga qaramasdan u baribir mana 90 ga chiqib ketdi. Endi bundan tashqari soliqlar ko'paytirilyapti. Mana o'tgan yili 23 yil uchun Rossiyadagi eng yirik neft, gaz, resursli kompaniyalarga bir martalik soliqlar joriy qilindi va bu soliqlar yig'ib olindi. Bu, demak, Rossiyaning nimasi bo'yicha 1 trillion rubl miqdorida 1 trillion rubl endi hozirgi nimada 11 milliard dollar bo'ladi. Ya'ni bu soliq kodeksida yo'q, qonunlarda yo'q.
osmondan hukumat qaror chiqaryapti degan aytyaptiki, mana sizlar ko'p pullarim ko'p bilamsizlar, pullarim ko'pligini. Shuning uchun bizga mana 11 milliard dollar soliq to'langlar deb listis beryapti-da, mana shu katta-katta kompaniyalardan shu pullarni yig'ib olyapti. Demak, imkon qadar potensiallar ishlatilyapti va bu tuganmas emas. 25-yildan boshlab esa, 25-yil 1-yanvardan boshlab esa, ular mana jismoniy shaxslarning daromad solig'ini ham ko'taryapti. U yerda endi progressli shkala qo'llaniladi. Hozir Rossiyada daromad solig'i har bir kishiga 13% edi. Endi 25-yil 1-yanvardan boshlab ma'lum bir miqdordan ko'proq pul ishlaganlarga 25%lik daromad solig'i qo'llaniladi. Undan tashqari korporatsiya urush oqibatlarini ruslar yaxshiroq sezib boshlaydi. Ha, albatta, har bir o'shaligi bu o'rta tabaqa, средний класс uchun bu. Bu mush. O'rta tabaqa uchun qo'shimcha 13% emas, endi 25%dan soliq undiriladi. Chorak qism. Yana undan tashqari, katta-katta yirik kompaniya korporatsiyalari uchun 25-yil 1-yanvardan boshlab 20%lik foyda solig'i 25%ga ko'tarilyapti. Lekin eng kuchli va eng ko'p undiriladigan soliqlar bu mana shu kichik korxonalar, mikrofirmalar uchun qo'llaniladigan bo'lyapti. Mana shu paytgacha mana aylanmadan soliq to'lovchilar bor edi. Ular 6% soliq to'lardi. Bitta bor yo'g'i bitta 6% soliq to'lardi. Boshqa hech qanaqa soliq to'lamasdi. Hozir endi 1-yanvardan boshlab ular 6% o'sha bitta solig'ini ham to'laydi. Keyin ishlab chiqargan tovar va xizmatlari uchun yana qo'shimcha qiymat solig'i ham to'laydigan bo'lyapti. 18% qo'shimcha qiymat. Boshqacha aytganda 300%ga ko'tarilyapti. Rossiyadagi aksar korxonalar 50%dan ko'pi mana shu mikrofirmalar, kichik va o'rta korxonalar. Aynan shularning soliqlari yana qo'shimcha qiymat solig'iga tortiladigan bo'lyapti. 6%dan tashqari yana 3 barobar ko'proq soliq to'laydigan bo'lyapti. Bu biznes uchun, tadbirkorlik uchun juda va juda qaqshatqich zarba. Bu zarbani qabul qilish jarayoni uzoq davom etishi mumkinmi? Endi taxminan bularning hammasi mablag' yetishmovchiligidan bu qilinayotgan ishlar. Yo'q, yo'q, tadbirkorlar qancha vaqt ichida berishi mumkin bunga demoqchiman. Xususiy sektor deylik. Ha, endi qochish boshlandi. Mana juda ko'p o'sha Qozog'iston bilan chegaradagi o'rta tadbirkorlik subyektlari o'z urush boshlangandan qochayotgan edi. Endi yana ham bu kuchayadi. Ertaga 1-yanvardan boshlab bu biznesning qochishi yuz beradi. Ularning bir qismi O'zbekistonga ham kelib joylashib oldi. O'sha tadbirkorlik subyektlari O'zbekistonda ham ular ochgan korxonalarning qiymati juda oshib ketgan. Ular birinchi o'ringa chiqib oldi o'zi. Mana tadbirkorlik subyektlari O'zbekistonda birinchi o'rinda 3150 dona Rossiyaga tegishdi, ikkinchi o'rinda Xitoy 2200 dona. Rahmat Shuhrat aka, tushunarli. Endi bu masalani hali yana ko'p gaplashsak bo'ladi. Mana endi hozir bizni ko'rib turgan asosiy kontentimiz bo'lgan mehnat muhojirlarini qiziqtirayotgan eng asosiy savol. Bugun rublni aytganimizdek dollarga nisbatan keskin qadrsizlanishi boshlandi. Xo'p, mana shu jarayon haqida gapiraylik. Bu jarayon qancha davom etishi mumkin va jarayon endi bundan buyog'iga qanday bo'ladi? Ha. Endi katta ehtimol bilan mana shu keyingi haftaning boshlariga borib vaziyat stabillashadi. Qaysi ma'noda stabillashadi? Mana hozir 115, 120, 100 dan tepada sotilyapti. 1 dollar rublga chaqqanimizda pariteti katta ehtimol bilan keyingi hafta shu oldingi shu sanksiyalar e'lon qilingandagi darajalarga tushmasa ham shunga yaqin ko'rsatkichlarga tushadi. Masalan, 90 bo'lgan bo'lsa, 3 kun oldin, 4 kun oldin, balkim shu 93 ga tushishi mumkin, 94 ga. Har qalay bir 10 rubl, 10 rubldan orqaga qaytish yuz beradi. Lekin bu 13 avgustgacha, bilyapsiz. Chunki biz aytyapmiz-ku, ha? Sanksiyalar 13 avgustdan kuchga kiradi deb. Hozir bu shuning shamoliga shuncha to'polon bo'lib ketdi. Sanksiyalarni e'lon qilib 13-dan
biz 13-avgustdan kuchga kiritamiz degan gapning o'ziga shuncha to'polon bo'lib ketdi. Mana Rossiyadagi, demak, mana shu ommaviy axborot vositalari, internet resurslari mana bu pul almashtirish shoxobchalarida uzun-uzun navbatlar paydo bo'lganligini tarmoqlarda ko'rsatyapti. Bu bir yana 2-3 kun, 4 kun davom etadi. Ko'pchilik mana tushuntirishlar beryapti. Sanksiyalar haqiqatan ham 13-avgustdan boshlanishini boshqalar ham aytyapti. Ertaga bozorni bosadi. Bosganda ham avvalgi holatga qaytmaydi. 5-6 rubl baribir baland bo'ladi, lekin hozirgidan 10-15 rubl orqaga qaytadi. 13-avgustgacha. 13-avgustdan keyin esa u yog'iga nima bo'ladi desangiz, endi juda katta ehtimol bilan birja yopilsa, ya'ni valyuta birjasi ishlamaydi keyin, demak, bozor mexanizmlari orqali dollar, rubl kursi aniqlanmaydi, ya'ni talab va taklif orqali aniqlanmaydi, buyruq orqali kurs aniqlanadi. Demak, iqtisodda qo'l boshqaruviga o'tiladi. Ma'muriy o'sha komanda boshqaruviga o'tiladi. Uning bozor iqtisodiyotiga, moliya bozoriga hech qanaqangi aloqasi yo'q. Boshqacha bu bizga yaqin tanish holat. Bizga tanish holat, mana shu birinchi ma'muriyat davrida bizda 3-ta, 4-ta kurs bor edi. Markaziy bank e'lon qiladigan kurs bor edi. O'shaligi valyuta birjasidagi chiqarilgan kurs bor edi. Ko'chaning kursi bor edi va keyin ayirboshlash shoxobchalaridagi kurslar bor edi. Xuddi shunga o'xshab Rossiyada ham demak qora bozor paydo bo'ladi. Menimcha bu paydo bo'lgan jarayon ham aslida Rossiyada hozir. Yo'q, endi bu qora bozor bor edi, lekin uning salmog'i juda past edi hali. Endi bu haqiqiy yo'liga katta bozor paydo bo'ladi, qora bozor paydo bo'ladi va o'sha qora bozorning kursi alohida bir kurs bo'ladi. Markaziy bank e'lon qilgan kurs alohida bir kurs bo'ladi. Keyin bular taklif qilayotgan mana bugunning o'zida mana shu Rossiya Markaziy banki byulleten chiqardi. U yerda o'sha byulletenda aytildiki, tinchlantirish maqsadida, hamma narsa yaxshi bo'ladi, unaqangi ajiotaj qilmanglar, birjadan tashqari savdolarda biz kursni aniqlaymiz dedi. O'zi birja degani bozor degani. Bozordan tashqari savdo bo'lmaydi. Savdo faqat bozorda bo'ladi. Shu gapning o'zida mantiqsizlik bor. Boshqacha aytganda, endi kurs har doim tayinlanadi. Va mana shu kursning, demak, haqiqiy bozor tomonidan aniqlanmasdan tayinlanishida biz aytgan juda ko'p muammolar kelib chiqadi. Ya'ni endi qo'l boshqaruv bo'lgandan keyin Putin qora bozorga qarshi ham kurashib ko'rsa kerak. Buni menimcha lekin oldini olib bo'lmasa kerak. Baribir davom etaveradi. Endi qora bozorga nisbatan mana bizda shu birinchi ma'muriyat davrida boshida haligi jinoiy javobgarlik bilan og'ir haligi 5 yilga qamaganlar ham bo'ldi. Keyin hukumat sekin-sekin tushunib, asosan u ma'muriy kodeks vakolatida hal qilinardi, shtraf to'lanardi. Birinchi marta, ikkinchi marta, uchinchi marta jinoiy javobga tortilardi. Lekin Rossiyada bunday bo'lmaydi. Rossiyada menimcha mana shu jinoiy javobgarlik bo'yicha yangi bir statya chiqadi, valyuta operatsiyalari bo'yicha va u juda ham og'ir statya bo'ladi, balkim katta ehtimol bilan 10 yilga qamash bilan qo'rqitsa kerak shu. Kim shu agar valyutada, valyuta operatsiyalar, noqonuniy valyuta operatsiyalarida ishtirok etadigan bo'lsa, mana shu 10 yilga qamaymiz deb, chunki hozir shunday qilish juda ularga nima qo'l keladi, sababi ular keyin shart qo'yadi. Yo mana frontga ketasiz deydi, urushga deydi. Yoki mana 10 yilga qamalasiz deydi. Mana shunaqangi takliflar kiritiladi. Va bu takliflar endi bu yerda Rossiya fuqarosi bo'lmasa ham kiritiladi endi. Bu narsani mana o'zbek ham qilishi mumkin, tojik ham qilishi mumkin, qirg'iz ham qilishi mumkin. Uyiga pul jo'natish uchun dollar sotib olish kerak-ku, to'g'rimi? Ana shu dollar sotib olayotgan paytda ushlab oladi-dagin, bo'yniga qo'yib boshlaydi. Endi deydi, yo 10 yilga qamalasan deydi, yoki mana deydi, borib urushasan deydi. Demak, bunaqa xavflar ham paydo bo'ladi. Shunaqa xavflar ham paydo bo'lishi mumkin. Biz aynan shunday bo'ladi deb ayta olmaymiz. Biz hali mumkin deb aytamiz. Tahlil qilyapmiz. Xo'p, Shuhrat aka, savolni yana ham aniqlashtirsak, yana ham konkretlashtirib, soddalashtirsak, mehnat muhojirlari endi nima qilish kerak? Deylik, masalan, sodda qilib boshlaylik. Shu kunlarda balkim shunaqa qilib aytaylik, sodda qilib. Shu kunlarda balki o'sha keyingi
2 haftalikdan nisbatan tushadi dedik. Mana shu kunni kutib boshlash kerakmi? 13-avgustdan keyin nima qiladi? Migrantlar endi nima qilish kerak pul yuborish uchun? Ha, endi nima maslahat berasiz ularga bir tahlilchi sifatida? Umuman haligi bir men o'zimning fikrimni aytaman. O'sha bizni ko'rayotgan, biz bilamiz mana migrant o'z maxsus shu ko'pchilik tomoshabinlari o'sha Rossiyada umuman O'zbekistondan tashqarida yurgan mehnat muhojirlari ko'p ko'radigan kanal sizning kanalingiz. Shuning uchun men unday qilinglar, bunday qilinglar deb aytmayman, o'zimning shaxsiy fikrimni aytaman. Albatta. Har bir kishi mas'uliyatni o'zi bo'yniga olib, o'zi qaror chiqarish kerak. Keyin ertagaligi mana iqtisodchi Rasulov Shuhrat shunaqa deb aytuvdi, mana munchaga men kuyib qoldim, munchaga yutqizib qo'ydim deb yurmaslik uchun. Yana bir marta o'zimning shaxsiy fikrlarim. Demak, mana hozir aytdik, juda katta ehtimol bilan keyingi haftada bugun kim agar pulni ko'tarib dollar sotib olaman deb yurgan bo'lsa, bu ishni qilmasin. Bugun, ertan, 4-5 kun, chunki biz aytgandek, keyingi haftadan boshlab kurs 10-15 ga qaytadi yana. Balkim shu eski chegaralarga yaqin ko'rsatkichlarga qaytishi mumkin. O'sha tushgan payti bu ishni qilgani yaxshi, chunki har bir dollardan 15-20 mana boshida 150 ga chiqib ketdi, 150 rublga yutqizib qo'yib, demak haligi pulga tushib qolmasligi kerak, chunki ular mehnat qilib peshona terisi bilan pul topib yuribdi, o'sha pullarini demak saqlab qolish kerak. Avgustdan keyin nima qilsin? Ha, o'sha sanksiyalar to'g'ri bo'ladi. Sanksiyalar to'laqonli kuchga kirgandan keyin 13-avgustdan keyin bu muqarrar kuchga kiradi. 13-avgustdan keyin o'sha haligi kurslar biz aytgandek yuz berishi mumkin. Kurslar haligi nimasi gradatsiyasi paydo bo'ladi. Bittasi o'sgan, bittasi pasaygan, ikkita uch xil kurs paydo bo'lib qolishi mumkin. Bu yagona albatta to'qnashiladigan oqibatmi yo bu ham bitta taxminmi? Yo'q, shunday bo'ladi. Aha, boshqa yo'l yo'q. Yo'q. U eshikdan kirsa ham o'sha oqibat bilan to'qnashadi, bu eshikdan kirsa ham shu oqibat bilan to'qnashadi. Demak, mana normal bozor iqtisod sharoitida dollarning kursini bozor belgilaydi. Talab va taklif. Mana O'zbekistonda ham 2017 yildan beri birjada, valyuta birjasida talab va taklif dollarning kursini belgilayapti. Shu kursga qarab Markaziy bank aytayapti, mana shunday bo'ldi deb, keyin tijorat banklari shu yerga o'zlarining komissiyasini qo'yib sotyapti. Ya'ni komissiya degani ozgina-ozgina ustiga qo'yib sotyapti. O'sha bozorning talab va taklif qonunini belgilagan kurs bo'yicha. Endi 13-avgustdan keyin bozor Rossiyadagi rubl kursini belgilamaydi. Mana shu hozir Rossiya Markaziy banki aytgan birjadan tashqari savdolarda belgilaydi degani bu ma'muriy yo'l. Endi u tayinlanadigan bo'ladi kurs, boshqacha aytganda. Va bu tayinlanish jarayonida albatta hukumat endi eng avvalo o'zining manfaatlaridan kelib chiqib kursni belgilaydi, chunki Rossiya endi makro iqtisodiy bir iqtisodiy nimalar bor, shularning nimasi orqali hukumat kursni oshirib, bozordagi kursni, dollarga nisbatan kursni oshirib, ko'proq cho'ntagiga rubl yig'ib olishi mumkin. Ularga bir qaysidir ma'noda hukumatga kursni oshirib qo'yish foydali ham bo'lib qolishi mumkin. Shu tomonlari ham bor. Mana masalan, hozir bitta dollarga hukumat 90 rubl sotib olyapti. Agarda ertaga kursni ataylab yuqori qilib qo'yib, talab va taklifdan kelib chiqmasdan 150 qilib qo'ysa yoki 140 qilib qo'ysa, u 1 dollarga 90 rubl emas, davlat qancha sotib oladi? 150 rubl sotib oladi. Ularning muammolari bor-ku. Mana armiyani boqish kerak, harbiy sanoatga pul berish kerak, ishlab chiqarilayotgan qurollarga pul berish kerak, byudjet tashkilotlariga pul berish kerak. So'm rublni bosib pechat qilib yuborsa, u inflyatsiya keltirib chiqaradi. Mana shu inflyatsiyani oldini olish maqsadida endi dollar bilan rublning kursini o'ynatib, yuqoriga qaratib chiqarib, masalan 150 yoki 140 rubl qiladidagin, keyin dollarni shu kurs bo'yicha ayir boshlab, o'sha haligi 50-60% qo'shimcha rubllar yig'ib olib,
o'zining davlat o'zining muammolarini keyin hal qilishga kirishadi. Yo'q, xo'p, yaxshi, bu jarayonlarni aytyapsiz. Mana shu jarayonlar kuchga kiradigan bo'lsa, deylik, o'zbekistonlik 25 yoshli Otabek Faxriddin Sherzod nima qilish kerak? U rublda oladi oyligini. Albatta, O'zbekistonga uyiga yuborish kerak, qishloqqa yuborish kerak, bu yerda qurilish ketyapti, uyga ishlatish kerak ota-ona, yo yeb ichishga ishlatish kerak. U nima qilish kerak bo'ladi? Ha, zarar ko'rmasligi uchun. Ha, endi chunki uni topadigan, har oylik topadigan $700, $800 puli deyarli ikki barobarga tushib ketyapti. $400, $300 O'zbekistondagi deylik oylik bilan barobar bo'lib qolyapti hozir. Ya'ni Rossiyada yurishini foydasi yo'q ertaga unga. Ha, endi mana shu nimalarda nimada internetda banklarning shu haligi 150 rublligini ko'rib bizni mehnat muhojirlarining taktagi kommentlaridagi fikrlarini qisman o'qidik. Siz o'qidingizmi yo'qmi? Men qarab chiqdim, o'qidim. Endi yo'q, men o'qidim. Rossiyada ishlashim foydasi bo'lmay qolyapti degan shunday deb aytilyapti. Ha, bo'ldi, yetib keldik degan fikrlar bor. Endi o'sha 13 avgustdan keyin o'rnatiladigan, biz aytdik, mana kamida ikkita kurs o'rnatiladi. Endi shu kurslarning qaysisi o'sha mehnat muhojiri uchun ma'qulroq bo'lsa, o'sha kursni sotib olish kerak. Endi hali xavfli tomoni bozordan sotib oladigan bo'lsa, biz aytgan muammolar qonunchilikka qarash kerak. Ha, qonunchilikka qarab o'sha haligi qo'lga tushib qolishi va qo'lga tushib qolib biz aytgan haligi urushga ketib qolish xavflari ham paydo bo'ladi. Shunday risklar ham paydo bo'lyapti. Shuhrat aka, endi mana shu dollar rubl mavzusidan biroz chekinamizda, endi kattaroq masalaga o'tamiz. Shu kunlarda bir iqtisodchilar tilidan, iqtisodchilarga yaqin bir insonlarning tilidan tez orada O'zbekiston va Rossiya o'zaro savdoda rublga o'tishi haqida gap-so'zlarni eshityapmiz. Bu tobora ko'proq va nima deydi? Kattaroq iqtisodchilar tilidan chiqayotgan fikrlar sifatida yangrayapti. Bu nima degani va O'zbekiston iqtisodiyoti uchun bu nimani bildiradi? Nima uchun bunaqa gap so'zlar chiqyapti? Bu real bo'ladigan vaziyatmi yoki qandaydir mana shunaqa chiqarilgan gaplaru bu amalga oshmaydimi? Endi bu qayerdan qachon paydo bo'ldi? Mana shu Rossiya prezidenti Putin O'zbekistonga yaqinda tashrif bilan kelib ketdi. Mana 3 kunlik tashrif, rasmiy tashrif. Shu rasmiy tashrifda muhokama qilingan, demak, masalalardan biri o'zaro savdoda milliy valyutalarga o'tish, demak, u yerda faqat rublga deyilmagan, Ilyosbek, milliy valyutalarga o'tish degan shu jumladan so'm ham, masalan, masalan o'shaligi faqatgina rublda savdo qilaylik deyilmagan. O'zbekiston so'miga ham savdo qilish mumkin va Rossiya rublga ham savdo qilish mumkin. Endi bugungi kunda mana 2023 yilgi yakun bo'yicha Rossiya O'zbekistonga 6 milliard 600 million dollarga teng eksporti bor. Shuncha narsa sotgan. O'zbekiston esa o'z navbatida Rossiyaga 23 yilda 3 milliard 300 million roppa-rosa ikki barobar kamroq narsa sotgan. Shunday. Tovarlar, xizmatlar sotgan, demak, import eksportdan bizda ko'proq saldomiz, salbiy. Demak, 3 milliard 300 millionga salbiy, biz Rossiyadan 3 milliard 300 million so'mlik ko'proq narsa sotib olganmiz. Endi mana shu mantiq bilan fikrlaydigan bo'lsak, demak, bizga o'sha shuncha rubl kerak bo'ladi. Agar shu 24-chi yilda ham xuddi shu iqtisodiy munosabatlarimiz yo takrorlansa yoki shunga yaqin ko'rsatkichlarga erishsak, oxirgi 6-7 yildan beri biz, demak, Rossiya bilan tashqi savdoni ko'radigan bo'lsak, bizda har doim shunga yaqin ko'rsatkichlar Ilyos. Har doim ular bizga qaraganda ikki barobar ko'proq tovar va xizmatlar sotadi. Biz Rossiyaga ikki barobar kamroq tovar va xizmatlar sotamiz. Qanday kelishiladi? Bu hali Rossiya tomoni bilan shuning nizomi ishlab chiqilgani yo'q. Buni ishlab chiqish kerak va ishlab chiqilganda uni xalqaro praktika bor o'zi. Ikkala tomon o'z valyutasiga o'tadigan bo'lsa, bu yerda baribir mana shu
dollarning o'sha kundagi operatsiyadagi kurs kursiga qaraladi. Ha, ba'zi iqtisodchilar mana shu savdoda yuanni olavergan ma'qul, xavfsizroq, bu eng yomon choralar ichida eng yaxshisi degan fikrni aytayapti. Ba'zilar dollarda savdo qilgan ma'qul deyapti. Bunga ham aniqlik kiritib keting. Aniqlik emas, o'zingizning fikringizni bir aytib ketsangiz, qaysi pulda savdo qilgan ma'qulroq? Yo'q, o'zi Rossiya bizga taklif qilyaptiki, milliy valyutalarimizda savdo qilaylik deyapti. Ya'ni rubl va so'mda. Endi mana o'sha hali yozilmagan dunyoda nimaga asoslanadi? Ha, yozilmagan ekvivalent bo'lish kerak-ku. Yozilmagan bir qonunlar bor o'zi. Shu yozilmagan qonunlarga ko'ra, mana Hindiston masalan rupiyaga savdo qildi, Rossiya neft sotdi, hindlar esa rupi berdi. Lekin kelishmovchilik bor endi hozir. Lekin o'sha nima aniqlangan kurs dollarning kurs kursiga qarab xuddi shu narsani, demak, mana shu Rossiya bilan milliy valyutalarni savdo qilishda ham orientir sifatida dollarning kurs kursini olish kerak. Shuhrat aka, endi bitta narsa, men ko'pchilik bilan gaplashganda siz aytgan yuan masalasiga men qo'shilmayman. U bir orada yana haligi vositachi bir valyuta paydo bo'lib qoladi. Dollarning o'zi bor-ku, dollarning o'zi. Ha, biz nisbat qilib olamiz. Ha, biz siz bilan siz aytganday milliy valyutalar savdo qilamiz, lekin mana kurs dollarning kurs kursiga qarab. Endi biz uni o'rniga yuanning kurs kursiga qarab oladigan bo'lsak, yuanning o'zining dollarga nisbatan kurs kursi ham bor. U yerda protsentlarda yutqish bo'lib qolishi mumkin. Xo'p, yana bitta narsa, endi ko'pchilikdan eshitamiz, ruslar hech qachon savdoda o'zini zarariga ishlamaydi degan qarash ham bor-da, rozi bo'lmaydi ular. Xo'p, O'zbekiston nimalarga e'tibor berish kerak mana shu jarayonda? Ha, endi bu haligi stereotip qarashlar. Stereotip degani mana bizda o'sha o'rta statistik o'zbek fuqarosining dunyoqarashida, zehniyatida shunaqangi bir o'rnashib qolgan stereotip qarashlar borki, Rossiya baribir haligi o'zining manfaatini ko'proq himoya qilib ketadi hamma joyda degan shunaqangi stereotip dunyoqarash bor. Bu stereotip dunyoqarash deb qaraymiz xolos. Yo, buni endi stereotip deb ham bo'lmaydi. Shu paytgacha O'zbekiston bilan qilingan deylik gaz shartnomalarini aytamiz, zararimizga qilingan shartnomalar masalan, yoki bo'lmasa O'zbekiston tomonidan ko'plab savdolarni ochiqlanmasligi mana shunaqa gap so'zlarni, shubhalarni yoki tahlillarni berilishiga asos deb ham endi bitta. Endi mana qarang, mana shu gaz, xom neft va neft mahsulotlari bo'yicha mana shu o'tgan yili 23-noyabrda vazir Mirzarahmatov, energetika vaziri Mirzarahmatov Mirza Mahmudov parlamentda hisobot berdi. Yo'q, men davr jihatdan oldingi ma'muriyat davridagi savdolarni ham aytyapman. Ha, u paytda qanday bo'lganligini bilmadim-ku, lekin mana shu gaz va neft bo'yicha bugungi kunda O'zbekiston Rossiyadan sotib olayotgan metan gazi qo'shnilar taklif qilayotgan narxlarga qaraganda arzon. Neft xom ashyosi bo'yicha ham xuddi shunaqangi arzon. Mana 92 benzin tayyor mahsulot, neft mahsuloti qo'shni Qozog'iston va qo'shni Turkmaniston taklif qilayotgan ular litriga 65 sentdan taklif qilgan. 92 ni Rossiya esa bizga litrni 45 sentdan beryapti. Bu ma'noda biz 20 sent arzonroq sotib olyapmiz. Mana shu e'lon qilindi, bular hammasi o'tgan yili e'lon qilingan edi va bu ma'noda Rossiya bizni aldab qo'yadi deb xavotirlarga berilish sal noo'rin endi. Yo, noo'rin emas. Mana masalan qarang. Deylik, eng oxirgi Rossiya bilan aloqalarimizdagi eng katta hozir g'oyalardan bittasi AES qurilishi masalasi bo'lyapti. O'zbekiston tomoni chiqdida shundoqligicha bu ochiqlash shart emas degan javobni berdi, keskin qilib. Endi byudjet deylik xalqni to'lagan soliqlari hisobidan bo'lar ekan, shakllanar ekan, albatta odamlar bilishga haqlida. Odamlarga kerakli ma'lumotlar aytilmagandan keyin, yashirilgandan keyin, sanoqli kishilar o'rtasida bu jarayonlar davom etgandan keyin bunaqa shubhalar chiqishi nima deb aytsa ham haqlida. Mana shu shubhalar bo'lmasligi uchun albatta ochiqlanish kerak. Endi ochiq bo'lish kerak. Mana shu oxirgi Rossiya bilan tuzilgan eng katta energetika bo'yicha shartnomalarning hammasida
shu haligi sirlashishni, ya'ni maxfiylikni Rossiya tomon talab qilgan. U faqat O'zbekiston bilan emas, Xitoy bilan tuzilgan shartnomalarda ham, Hindiston bilan tuzilgan shartnomalarda ham, demak, haligi maxfiylikni o'sha shartnomaga alohida punkt qilib kiritgan. Nima uchun shunaqa bo'lyapti? Mana Rossiya gaz soha gaz bozorini oladigan bo'lsak, Rossiya Yevropa bozoriga mana shu urushdan oldin 170-180 milliard metr kub gaz sotar edi. Bugungi kunda mana shu gazni asosiy qismi 150 milliard metr kub gazning nimasi Rossiyaning o'zining aybi bilan Yevropa gaz bozorida nima sanksiya e'lon qilgani yo'q. Rossiya o'zi ularni muzlatib qo'yamiz, Ukrainaga yordam bermaydigan qo'yamiz degan ma'noda o'zlariga-o'zlari shunaqangi nima qildi, qaror qabul qildida, Yevropaga gaz ventillarini yopib qo'ydi. Endi shuncha gazni endi Rossiya kimgadir sotish kerak. Bu bozor yo'q. Xitoy mana Sibir 2 loyihasi bo'yicha 2 yildan beri Rossiya bilan shartnoma qilmayapti. Ular o'ylagan. Endi siz aytayotganingiz bo'yicha hozir Rossiya sotolmay qolgandan keyin zarariga bo'lsa ham sotishga majbur bo'lyapti va buni obro' uchun g'arbga bildirma degan ma'noda. Bu Rossiyaning manfaatida, endi O'zbekiston manfaatiga qanchalik to'g'ri keladi? Deylik, odamlarda hukumatga nisbatan o'sha savdoni qilayotganlarga nisbatan ishonchsizlik oshib borishi, deylik, Rossiyaning manfaati bilan solishtirganda qanchalik zararga ishlaydi degan masala ham bor-da, mayli. Bu katta masala, AES masalasi alohida bir tahlil qilinishi kerak. Shuhrat aka, oxirgi savol, deylik, mana bizni import va eksportdagi deylik saldomiz salbiy dedik va bu saldoni deylik cho'ntakka ko'rinmaydigan qo'l orqali bir kirib qolayotgan go'yoki migrantlarni yuborayotgan pullari balanslab turgandir. Mana shu jarayon bordir. Endi mana shu migrantlar yuborayotgan pulda ham keskin pasayish kutiladi. Menimcha katta ehtimol bilan bo'ladi ham bu. Shak shubhas. Bu O'zbekiston iqtisodiyotiga qanaqa ta'siri bo'ladi? Endi migrantlar jo'natayotgan pulning salmog'i kamayish yuz beradi. O'zi mana eng katta pul 22 yili kelganida jami 18 milliard dollar kirgan. Lekin bu pulning aksar qismi katta ruslarning o'zi bilan kirgan. Ha, mana shu mana Toshkentda, demak, Rossiyadan kelgan o'sha rus yuzobonlar va rus millatiga mansub bo'lgan aholi ko'payib ketdi. Buni har kuni o'zimiz ko'ryapmiz, ha. Bular bu yerga kelib, endi o'sha relokant bo'lib yuribdi. Relokant degani shu yerda kelib yashab, ish topib ishlayapti degani. Ikkita tushuncha bor-da, Ilyosbek. Mehnat muhojiri, gastarbayter degan tushuncha bor. Bu bir sal haligi maqomi bir pastroq tushuncha, ha? Bu ko'proq haligi 3-chi dunyo davlatlari rivojlangan davlatlarga borsa shunaqa deb aytiladi. Shunday. Ularning o'zlari esa boshqa davlatlarga borib ishlasa o'zini relokant deydi. Ya'ni men lokatsiyamni o'zgartirdimda mana shu yerga kelib yashayapman dedi. Mana rossiyaliklar hozir bu yerga kelibdi, o'zlarini gastarbayter deb aytmayapti. O'zlarining haligi nimalarda, saytlarida, forumlarida men relokatsiya qildim, men relokantman deb aytyapti. Buni yaxshi eslatdingiz. Biz Rossiyadan kelgan gastarbayterlar deb ishlatib boshlasak bo'lar ekan endi. Aslida o'zi mazmundan bitta narsa o'zi. Buni mazasini ular ham bir tatib ko'rsin. Ha, xuddi shunday. Keyin bular mana Toshkent, Samarqand katta shaharlarimizda ko'payib ketdi. Nimagadir bizni mana arkonu davlatimiz ular mana mehnat muhojirlarini hisobini yuritadi, ha? Patent puli nima qilgan, tatbiq qilgan har bitta o'zbek mehnat muhojiri 100 dollardan patent puli to'layapti-ku, 100 dollar atrofida. Va umuman olganda shu to'lanayotgan pullarning o'zi ham milliard dollarni tashkil qiladi. Rossiya xazinasini bizning mana shu mehnat muhojirlari boyitayapti. Hali bizni ularning ideologiyasi, mantig'i bo'yicha bizni shunday jamoatchiligimizga shunaqangaligi singdirildiki, go'yoki Rossiya bizni boqyapti. Aslida Rossiya bizni boqayotgani yo'q, biz Rossiyani boqyapmiz. Mana ularning Gazprom degan tashkiloti
bu yil eng faol ishchi kuchimiz Rossiyani deylik obodonchiligi iqtisodi uchun ishlayapti-da hozir. Xazinasiga, xazinasiga milliard haqiqiy haligi tirik pullar olib kelyapti. Endi mana bularni ham shunday qilib bir ro'yxatini tuzib, ha, bularga ham bir to'lov joriy qiladigan vaqt kelmadimi o'zi? O'zbekiston xazinasi ham bundan ozgina bo'lsa ham bir haligi o'zini nasibasini olsa, va bu tushgan pullarni ertaga mana haligi kambag'allikka qarshi bizda mana vazirlik bor. O'sha vazirlik olib haqiqatdan ham shu kambag'al yetim yesirlarga ishlasa, foydalansa, byudjet manfaati nuqtai nazaridan bu to'g'ri ish bo'lardi-ku. Mayli, biz ularga qo'shimcha dunyo bo'ylab kanalni ruslashtirib berdik qaytanga. Ha, mayli haligi 100 dollar to'lamas, lekin bir hisobini olib kamroq qiymat to'lasa ham har qalay bu O'zbekistonning xazinasiga tushadigan pul. Bu ma'noda, demak, mana bizda juda ko'payib ketdi. Bir qismini aytayaptiki, mana Isroildan kelganlar ham bor bularning ichida deyapti. Lekin baribir juda katta qismi Rossiyadan keldi. Mana Qozog'istonda shunday qaror, men Qozog'iston matbuotini har doim o'qib o'tiraman. Qozog'istonda shunday qaror tayyorlanyapti ekan endi. Qozog'istonga kirib kelganlarni hisobini olish, yuritish, demak, haligi alohida ichki ishlar vazirligida xizmat tashkil qilinyapti va bu kelajakda balkim bular ham endi bularni pul undirishi mumkin. Qozoqlar baribir ildama shunaqa masalalarda. Shuhrat aka, men tushunishimcha bu hozir intervyuda mana shu narsa anglashiladiki, bu jarayonlar juda diqqat bilan kuzatib boriladigan va tezda o'ynab ketishi, voqealar rivoji o'zgarib ketishi bo'lgan, shaxslarning qarorlariga qarab o'zgarib ketishi mumkin bo'lgan jarayonlar va biz mana shu jarayonlarni kuzatib boramiz hamda vaziyatni o'zgarishiga qarab sizni iqtisodchilarni yana studiyamizga taklif qilib qolamiz. Sizga bugungi tashrif va bildirgan fikrlar uchun katta rahmat. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat.